O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan qabul qilingan yangi qarorlar ijrosini ta'minlash maqsadida Buxoro viloyatining Qo'g'on tumanida tashkil etilgan navbatdagi tadbirda erta tongdanoq viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, ko'ngilli yo'l posbonlari, korxona tashkilot xodimlari saflanishib, kun davomida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar xususida topshiriqlarni oldilar. Buxoro viloyatida ham harakat ishtirokchilarini yanada hushyorlikka va sergaklikka chorlash bo'yicha yangicha tartib-qoidalardan keng foydalanilmoqda. Mutaxassislarning fikricha, yo'l transport hodisalari oldini olishning eng samarali usuli bu targ'ibotning aholi o'rtasida muntazam yo'lga qo'yilishidir. Shu bois soha xodimlari Qo'g'on tumanidagi avtomotohavaskorlar ko'ngilli jamiyati ishchi xodimlari bilan o'zaro hamkorlikda kun davomida ayanchli yo'l transport hodisasi qurboni bo'lgan avtomashinalar ortilgan tashviqot karvonini tuman ko'chalari markaziy chorrahalar bo'ylab harakatlantirdi. Hurmatli fuqarolar, amaldagi yo'l harakati qoidalariga qat'iy rioya qiling. Yo'llarga yo'l bering. Belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tmang. Maxsus profilaktik tadbirlar doirasida viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan yo'l xaritasi ishlab chiqilgan holda bir qator chora-tadbirlar ham belgilanib amalga oshirildi. Jumladan tumandagi yirik avtoturargohlarda, aholi gavjum joylarda, ustaxonalarda, avtomobil pitaklarida va diagnostika markazlarida haydovchilar va harakat ishtirokchilari o'rtasida profilaktik tushuntirish ishlari olib borildi. O'tkazilgan tushuntirishlar davomida haydovchilarga buklet va eslatmalar tarqatildi. Bundan ko'zlangan maqsad yo'l harakati xavfsizligi sohasiga doir qonunchilikka kiritilayotgan qo'shimcha va o'zgartirish hamda yangiliklar bilan aholi va keng jamoatchilikni xabardor qilishdan iborat. Viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari tomonidan transport vositalarini olib qochish va o'g'rilik eng ko'p sodir etilishi mumkin bo'lgan nuqtalar, ya'ni avtomashinalar yuvish shoxobchalari va ustaxonalarda tushuntirish targ'ibot ishlari olib borilib, mazkur joylarda fuqarolarga bukletlar tarqatilib, eslatmalar va pannolar o'rnatildi. Tadbir davomida tuman hududi bo'ylab reyd tadbirlari ham o'tkazilib, qoidabuzar haydovchilar nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy ta'sir choralari ko'rildi. Bu kabi maxsus profilaktik tadbirlar Buxoro viloyatining boshqa shahar tumanlarida ham o'tkazilishi davom etmoqda.